biz yine bugün bastırıp geldik. Adam da et kese. Uyal bir anı yığıştırdı. Tükkan göz köpek yanı. 500 dolar verdi. Sonra koyun ege. Uyal bir anı var. Etkenç pasta kaynesi gördüm. Vay. Çakkan kelim böyle. Ne mi ki? Eski kelim sopulan size. Atanamız adam karşı. Ne ki? Mümlü bulardım. İrim hayatı gemişlik itini yıkırıp koyun. Ne kadar siz? Oşkılış halen bilmiyim azla. Lekin uydagilarga rasmaq deydi. Kiring, iltimos, shaqqa uyalama. Va xaladinni bizamayman. Buncha qaynoq bu xona, hech balo yo'q ichida. Hatto men qaramasam, bu meni spaylayim. Eshkof ochmay. Shkof ochmayman. Ha, xo'jayinni kiyinib. Xo'jayim challadi olsiz. Ha, kelganman, nima edi? Nima qilgansiz? Kimsiz? Shunaqa degansiz, degansiz. Mana unaqa demaganman. Iloji boricha bittikda narsalarni kesib tashlanglar, xo'p? Moskva shahri va Moskva viloyatida ro'yxatdan o'tishdan qiynalayotganlar uchun yangilik. Sizlarga 100% ishonchli ro'yxatdan o'tish xizmatini taklif etamiz. Ma'lumotlar bazasidan chiqishiga esa kafolat beramiz. Shuningdek, notarial tarjima xizmati ham mavjud. Hujjatlar siz turgan manzilgacha ham yetkaziladi. Ushbu raqam orqali bog'lanib, kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Lajiz shokus muxlislarga salom. Biz yana bugun bostirib keldik. Sopaz olib qatki keldi deb o'ylayapsizmi? Konechno aktrisam zuylarga. Biz ularni hozir shokka uchiramiz. Qani ketdik. Va nihoyat bostirib keldik. 5-chi tash chiqamizmi? Ishqom chiqamiz endi bir amallab. Shu desela aktrisamiz ani qaynonalarida. Qaynonalarni qaynonalarni ham uchratib qoldim. Mani ko'rib ketib qolishdi. Men hozir Dilshodani yomonlattirmoqchi edim. O'xshamay qoldi endi. Hozir suvni ichamiz. Ben geldim. Men. Lazize şokustan gelgen odam. Assalamu alaikum. Yaxshimisiz? Yaxshiman sizchi? Yaxshi rahmat. Ha, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Kutilmaganda odamda et kesa, u yoq bu yoqni yig'ishtiradi, u yoq bu yoqga qaraydi, ovqat qilardim hech bo'lmasa chiroyliga. Ovqat yo'q, lekin yeyishlar gap etdi. Kutilmagan sovg'a bo'ladi-da. Kafingizni qarasam maylimi, rahmat. Rahmat. Ooo, chiroyli ko'rayotganingiz ko'p ekan. Bu nima qizingizmi, tarbiyalayapsizmi kelajakka? Assalomu alaykum. Chiqdi mana kelishib bo'lgan. Aşkımsız, sizi koradığın kum bırakken. Sizle maşına kalsın, sizle tuyum diyeyim, kudu işine kakiyken sizle. Lekke siz yok ediyiz. Bu sefer bu kız çabuk var mı? Bu öyle bir tuğba kalın. Tuyum. Yangi soğuğa. Soğuğa var mı sizde hali? Bana hazır koştan bu kadar kalın. Siz tuyumge karin lezzetli. Ben size yitte digenlerim var. Tuyumge kelemen dediyiz. Taklif normal sattım. Sizge nermen. 500 dolar verdim. Sonra tuyumge. Da, lekke eğer itken izde, eğer o şecoyu oturmayayım ben digen izde, ben boş kodamı taklif kılardım. Kime desin? Marası kuttum. Barmakçıydım. Nima kemadiz? Uxlab qoldim. Ajab bo'ldi. Kechasi, to'y kechasi bo'ladi-ya. Ha, kechasi. Ertalab borishim kerak edi. Kuyizga sizdan men turib olishim. Farqi yo'q, u bu paytga siz bo'ladi. Keyin kechqurun to'yxonaga bordim. Bormadingiz-ku? Bordim. Operator shot dedi. Ha, kelib operator olib ketdim. O'sha yerda stand-up qilmoqchi edik, stand-up ham qilolmadik. Keyin kayfiyatim sal yo'q edi, ushib qoldik. Kim bilan? Endi kim bilan bular xo'jayim bilan dedi. Hay, mayli bizda ham bo'lib turadi. To'yga ham kirmadik keyin shu bilan. Hamayl shunaqa bo'lar ekandek. Endi men sizga kelib olasiz, men ovqat qilishim kerak edi, uylansal yig'ishtirishim kerak edi, yo'q, ovqat qilmayman. Ovqat yemaysizmi? Yo'q, ochib qolasizlar. Voy, rostdan bu narsa bir turarmiz. Chunki men ovqat qilmaganman. Mazam ham yo'q, yotuvdim. Shatta kelib oldim, nima bo'ldi? Kim sizni xafa qildi qani? Baqosiz shkop tutasizlar. Bular tutdilar. Yo, ochmaysan. Yo'q, bor dedi. Anaqa, mayli, birinchi sovg'ani berib olamiz, ha, lola. Bularni siz hozir tarbiyaladingizmi? O'zingiz o'quvchingiz qilib. Mandagi kirib borgan, o'zi oldindan qiziqar ekanda, laysapamdagi bo'laman der ekan. Shuncha uyda shunaqa qilar ekan. Bir qilib ko'rchi kamera oldida, mana bu qizni tanishtiringlar, kim bu? Men bu qiz eshigim taqillatganda yaponka deb o'ylab, qayerdan keldi? Yo, Koreyadan keldi. O'zingni tanishtiring. 안녕하세요. 저는 한국에서 태어난 하지만 혼혈인인 이영애입니다. 카메라 가죠. 잘 부탁드려요. 네. 슬람블레 갸프라디쿠 마맘나카 추나마. 숑상아타 부토 소이케. 이름 타지크체 갸프르샘 푸드 슈나카 추나마. 카프메레 바시 추베. 안 추미스마 갸프르사라. 요 이름 타지크체 갸프르라 데. 카메라 버샤슬라 운데. 우즈비체? 우즈비체 도 물라카트 칼라미스. 니메케. 시가 수우 갑 켈듬 아타미단. 아타미 캄파니아스 빌라스 모즈? Koreyski kompaniya. Juda ham zo'r bu firma. Men o'zim ishlataman. Haqiqatdan ham zo'r. Endi siz necha yoshsiz? 20.
Ha bo'lar ekan sizga. 18 yoshdan ishlatsa bo'ladi deshti. Vau. 4 sent deymi? Ha. O'zim yop qilmoqchi edim. Yo'q. Men kutib turibman nima ekan deb. Bu ampula, manba porani yopadi. Bu vitamin C, bilasiz, yuz oqartiradi. Bu tilla yurg'izilgan ichida yuzni namlantiradi, ajinlarga qarshi. Va mana oziqlantiradi mana. Ko'rasizlar, azizlar, lazer shok so'zi bilan tilla olib keladi. Manba tilla ichida. Voy. Tilla yutib yormaydi tilla ekan. Namlari nima? Mana bu shapkalari, ochasiz, qidirib qo'yasiz. Mana buni sizlar nima dedingiz? Namlant, oziqlantiradi. Har kuni kelinglar. Har kuni kelinglar. Nima yotdingiz? Es, men bal ishlatish mumkin emas sizga? Yo'q, mumkin emas. Menga bitta nakzapa olib kelib berasiz Koreyadan bo'lmasa. Rahmat, nakzapa. Arzimaydi. Mashtirasi ochishga qiziq boshlaydi. Ha, endi ovqat berasiz? Ha, zakaz qilaman sizga. Uyda lekin hech kim yo'q. Zakazni biz ham qo'yamiz. Ochib Va qas qilamiz Plov City'dan xolasak hozir. Zo'rmi? Bizning O'zbekistonda ismingiz nima? Lola. Lola. Lola emas, Lola. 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 Qani, biz ham o'zi o'zbek shekilli-ya bu qiz. O'zbekistonda mana shunaqa sarpalar kelar. Yo'q, bu sarpa emas. Hamiz u. Nima bu? Sarpa emasmi? Yo, bu mana mana sarpa. Zo'rmi? Chiroyli ekan. Juda yarashadi. Ha, bular endan bilding, qarashini hali kim ko'rmadi. Bunaqa qilsa yarashadilar. Mamtin moq qo'ynaymi bu? Yo, buchi anaqa salom. Voy, salom qilmaysizmi senga aytgancha? Buni bitta shahri bog'i degan jiyanim bor. Har kuni kelganda mashinani yirtib-yirtib tashlaydi. Bittasi bor, qilib beraman, kelinglar. Ha, qiling, davay. Keling, salom qilaylik. Siz mana eng kelin bo'lganda endi ko'rdingizmi mana shu yerda? Menda ko'rdim-ku. Kelinglar. Kameralarimiz ham menda ko'rdi. Mana bu ham chiroyli ekan. Ha, bitta-bitta ko'ring, yoqqanini olib keting. Mani ko'r kimiti siz razmers esku? XS, даже S'dan ham kichik. A yo'g'i, S'dan ham. Necha kilogramsiz? To'yim kuni 41 edim, hozir bir 48 bo'lgandir. 7 kiloga semirdingizmi? Ha, ancha semirib qoldim. Ko'stayman. Ko'p ovqat yeyish kelyapti, menimcha. O'g'irlab yeyasizmi? Yo'q, yo'q, o'g'irlab yemaymiz. So'rab yeymiz, so'ramasdan yeymiz. So'rab yeyasizmi? Ketdimi? Ha, voy, so'rab yeyish kerak. So'ramasdan yeyasiz yuzku shu bu. Yo'q, men bolaligimdan so'rab yishdim. Adam emas, hech narsa emas ekanmiz-da. Ajab bo'p. Etkanch pasta qaynays ko'rdim. Voy, ko'r qozi ulachi yashirinib sizni gapirtirdim. Nima sizlar? Etingmi? Ha. Eta olmayman de. Nega? Eta olmayman. Eting nima dedilar? Xafa bo'langlar de. Eting. Ovqat pishirib qo'ygan, bemalol ovqatlar yeyishingiz mumkin dedilar. Ha, o'ylabman nima ekan. Endi qo'rqdim. Nimadir qilyapsiz? Yo'q. Men endi o'yladim, hozir men haqimda nimadir yomon gap, endi yomon gap gapirmaydilar. Adam nimadir xafa qilgansiz-da, kayfiyatlari uchib ketdilar. Yo'q, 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 prosta anaqa keluvdi, qaynonalari keluvdi. O'shaning uchun yo'q. Ovqat bermagan, o'shaning uchun ketishdi u yoqda. Yo, o'sha nim yashidilar shu atrofda. O'sha o'sha nim ketdi. Ertalabdan ketishdi. Abetlar. Soat necha bo'ldi? 12 bo'ldimi? Lekin biz ertalab kelganmiz. Nima qildingiz? Eshigini qulib olgan, zo'rg'a tirab kirdim, ishonasiz. 1 soat harakat qildim, odam ko'rdi, shippa kirib oldim mana. Asli endi etib kelishli kerak-da, etmasdan bostirib kelish shunaqa yaxshi ham eshikni ochishibdi, ochishmaydi turardik. Yaxshi ham. Telefon nomeringiz ham yo'q-da, nima qiling? Mayli, keling, salom. Keling, salom. Uxlab yotuvdim, sizlar ham. Yaxshi ham. O'rlab qo'yasiz-a, bardak tushadik biz. Sizlardan kutsa bo'ladi. Mayli. Keling, salom beraveraymi? Ha, berur. Ko'p yashang. Ha, rahmat. Pullarim. Baxtli bo'ling. Yana 500 dollar. Chaqqon kelin bo'ling. Ana o'zi 3 marta berdi. 3 marta beriladi. Ha, hozir rasman bunaqa moda bo'lgan, shunday bir aytaman deb. Bunaqa salom berishyapti, bilasizmi? Nima shunaqa salom? Kela salom pul berlarmidi? Ha? Da, yo'q. Berlarmidi? Kimda qanaqa xolasiz, bering xolasiz. Hozir berilmagan paytmi? Aytgan hozir ekonom qiladigan payt. Hozir tip bo'lib 7 oy o'tdi, eng kelinligimiz qolmadi. A, demak, siz kelinsiz deb, o'sha? Nima ekan? Eski kelin hisoblanasiz-ku. Yo'q, bir yilgacha yangi kelin. A, yo'q. Qo'limda chaqaloq oshaman. Ey, u yoqqa kirmay, yoqqa kirmay, yoqqa kirmay. Nima bor bu yerda? Bu yerda qaynatam xonasi. Ha, shunaqa demaysizmi? Yuragim og'rib qoldi. Qo'llab qo'yaman. Mana olib, seyfga solib qo'yish kerak. Voy, mana buni o'ralashib qoldi-ya. Shunaqa bo'ladi-da, yugurish. Yuragini yoruvardi odammi chunki? Qani, mana siz kameraga qarab tursangiz, mana bilan. Mana bitta nima bor bu yerda? Ochmayin shuni. Yo'q, oyoq kiyimlarim ochasizmi? Ha, bitta ko'ringlar. Bor ekan, ko'ring. Ko'ringlar oyoq kiyimlarimni. Hamma narsa. Yozgi oyoq kiyimlarmi? Yozgi oyoq kiyimlik yasmoqchi. Chunki yo'q. Ha. Bular yoz to'yim yozda bo'lgan-ku, qishda o'ylamay faqat yoz kiyimlik qilishgan oyoq kiyimlar yo'qmi? Endi kiyasiz? Yo'q, bor. Ayoqda sapochkalarim bor. Mana mana bu ham krossovka normal. Mana xos kiysangiz bo'ladi, normal.
Bitti. Benim tufluyum var hazır. Nasıl balank yerken size? Buyum uzun boyut balank bu. Yok, buyum pes. Pes mi? Ne içsiz? Bro 57. Bro 60 an resmen. Ben bro 65 mi? Bu hani? Balansız. Balanmam mı? Bana yazıyla kamimde. Yok, bro 65 bu uzun. Bu karıyla. Vakti otardı, yaş otardı. Çünkü karı boyun pes ayırır. Karı demek değil mi? Bu digene bu bro 60 geçişti digene. Bro 65 bu. Mayla çay yapıp çıkın. Çay çay çay. Çay kapı yapıp. Şap durayım. Anta bu cilligim cilligimle koy. Onu kilit durarkensiz değil mi? Yok. Kutlu mezal mı? Bu zal. Hatta zal kırsa bolar. Çay kelim paşa. Çay. Hazır. Tamam ama rahatsız değil mi? Hakkali beni. Bitti derzin çarçı gemini. Şu an şu çay demleşten. Çay, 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 çay. Niye hemen çay çuradım? Hı? Bizim evimizde kotteli. Ben kaynına kaynata bile yaşayamam. Merhaba. Kaynatam yok duasız. Uyda keçhurum böyle duasız. Hı-hı. Her kalp çay çmirli. Ertalab keçhurun. Ertalab çay demle bir resmi. Elbette. Hiçbir de. İrtalab yetti duradılar, bana şu payı duramay, sakızı çıkıp getirdiler de kuzat var ama. Bu ne? Lalpız mı? Ana kan. Limon ne? Çıtı şuna kaba hito yokşa gen. Çay. Kışki mahito ha bu? Ayım, o zaman ayım yengilge soğukı geldi. Çay koy yani, tahtı. Yani mahito yata. Yaktım çay. Ha, ayı zap kiptiler kız. Ha, mazza. Siz için de? Yok, hem için. Ben onaki çay yakış görüyorum ben, çay severlerden emez ben. Ay canı da canlı da siyahşı görüş geldiniz için ne kadar çarp gibi görüşken. Ben kanıtı kendim isteyeyim ben halesiyle meclisem ki. Halesiyle mi? Aldız yoku koydum mu? Şu, bana bir ihmanı vereyim. Buldum. Aynen öptüydü. Kendim isteyeyim size fakat bugün. Tuyumge kime gel, uyumge geldi etmeyi. Her daim gideyim. Ben öyle izlepe gel. Tuy getirdim kime adıla. Uy getirmedim geldiler dost ya. Ne? Tezgara. O işe de. Şuna kabul işkere Etilgen cahadan kalış kere. Nege? Etilmegen cahaya barış kere. Nege? Hayat kanunu. İrim hayatı gemişine itilmeyi kırıp koyandır bana. Ha? İrim hayatı gemişine itilmeyi kırıp koyandır. Ne nakıl bastınız? Az jalbakı bastı ya kameraya kolu gidi. Yok uzatı uzun. Bekar gitmez bu gap. Sabah? Ya, irim zor. İrim de şimdi kırıbın şu an. Ben toydan alına korkardım. Ve ana kaydı de telefon kalırardı. Katta sen, ne makuvasan, ne etmek ettin. Mümle bulardım. Hazır ki, telefon mu yaptılar? Hazır. Sıva boğduyum ben. Hala gece ön kettiyle. Yok, sorayım ben. İtemen, ha, bopta barxın, bopta kıl. İs, telefon kılıp miyem aç durmuydular. Bitti telefon kılıp. Siz kılasın, açtım. Yok, yok, yok. Bizim ben, hani, ona işle, biz açı ortağımız değil. Ben, ulege, onemez mi açtım. Telefon kuru, kaç on kılıs, katta siz, makuas. Bu, diyela mama çık. Onelene işi bu. Hatta ne mesela? Odalem telefon kımıydı az. Uşan için değil, ben, ona kımıyım. Oğul erkep davup gitken az. Timbolu mani hocayenim kenci oğul. At oydan ki şuna kadar yakışı olup gittiler. Tuba kılım tuba. Şuna kadar yakışı lan. Dazmal kılışı lan oraya gittiler. Ben de şu durursam canım dazmal kılışı bilmezdim azile. Nege? Michael Jackson senin siz misiniz? Yo, oyum kıbı yerendiler dazmal. Yo, dazmal kılışı bilerdim. Ben ne kılardım? Rubaşka bu ise, rubaşkanın tumaçasını takardım de, kiyen dazmal kılardım tumaçasını. Pardon mu? Orka oldu. Rubaşkanın ağız kuru. Usup gitken bu. Ha, usup gitken. Ne, usup gitken. O yüzden de böyle. Bu yüzden bir tırnağı kızga karıyor. Lan bizi bu tıksını kıldırmayansız. Kostan mı kodduk? İrim ben suyup taşıydılar eğer bu tıks kıldırsam. Tuydan aldın kualış gerekti. Bilmezdiler. Ya tuydan aldın. Ben o zilablarım şuna kadar tabi edirdiniz ki. Bizde hamı mı nersi tabi? E sizde bağımı en çoğaldan yüzge bariyle duydum. Yani bu mez. O yüzden kızlı yüzge. Ha, ben bir ayda bir madde barım endiz. Sebep ne yunaka? Kuvarış mıydım? Bir oyda bir madde. Kagda kag 20 kunda bir shunaqa o'rtada ko'rishaman deydi uydagilar bilan chunki men bekinib ko'rishasiz-da, to'g'rimi? Yo'q, hech bilmayman. Yo, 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 hech qachon bekinib ko'rishmayman. Obязательно Adajonam, Oyjonam, Xo'jayinam bilishadi. Men shunaqa narsa bo'ladi, vayn olamiz-da biz. Men uyimda aka singil videolar olamiz. Ana o'shunaqa payt borib qolaman. Bir haftada 2 marta borib qolaman. Ha, shunaqa bo'ladi. Attak mehmon bo'lib yotgani bir oyda bir marta bo'ladi. Oyda bir, 20 kunda bir. O'rtog'iz bilan xat tanishgansizlar? Qivizida. Qivizida 2019 yil Qivizida tanishganman. Keyin sevishib qolgansizlar. Endi ja sevishmaganmiz, biz aka singil edik. Ich-ichimdan qanaqadir yoqtirardim. Nu
sevib qolish unaqa narsa yo'q edi, yigitlar bilan gaplashish unaqa niyat yo'q edi. Chunki agar men yigitlar bilan gaplashganimda, hali savol bermadim lekin. Yo'q, rostdan yigitlar bilan agar men gaplashganimda men aktrisa bo'lmasdim. Nega? Zapret qo'yishadi-ku ular. Yo'q, chiqmaysan, telefon tutmaysan. Yigitlar hozirgi yigitlar shu-ku. Hozircha qarshilik qilmayapti. Yo'q, hozir esa mehribon. Oldin ham qarshilik qilmagan. Uydagilarchi ularni. Uydagilari ham rasiz. Voy, qaytang uydagilari zo'r. Ana deb bitta prime efir bo'ldi. Jo'natmayman, uyga mehmon keladi dedilar-da xo'jayin. Andrimoydami? Jonli efirda, kechki payt jonli efir bo'lish kerak. Jonli efirga men borishim kerak. Lekin o'sha kuni kechki payt uyga mehmon keladigan bo'lib qolib, bu yoqqa. Uyga, ha. Kechki payt jonli efirga bormaysan dedilar. Mehmonlarga qarisan dedilar. Ha, mehmonlarga qarisan dedilar. Kim bo'tdi Oyjonni jahli chiqib ketdi. Nimaga dedilar? Boradi, o'tdi jonli efir bo'lib yotibdi. Yo'q, gapi gap qutyapti dedilar. Gapi gap, erim ruxsat bermadilar. Oxiri Oyjon Adajonga telefon qildilar. Adajon xo'jayinga telefon qilib boradi dedilar shu odat. Eshitdi, kim bordim. Mehmonlarga o'zini kamera oldiga gapirib gapirasiz-da. Maqtab qo'yib, ko'rib qolsalar-chi videoda. Siz o'shalla endi. Urushmaydilar. Mani erim. Urushsalar-chi. Yo, urushmaydilar. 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 Gapirishlari mumkin, unaqa gapirish kerak emasdi, unaqa gap. Shunaqa o'rgatadilar. Voy, yosh bolaligim bilinib qoladi. Yosh bo'lmaysiz, ko'p katta qilsiz. Shuncha joyda ishlaysiz, telekanalda ishlaysiz, radioda ishlaysiz. Bola tilini oborasizmi hali? Bola tilini oboraman. Yaxshi pul olasiz. Bola tilidan bitta ko'rsatuvga 1 million deb, bir marta boraman, bitta borishimga 1 million bo'ladi. 2 haftada bir marta bo'ladi. Syomkasi 1 million. Radiodachi? Radioda hozir ishlamayman, yoshlarda ishlamayman chunki oyligi kamidi. Oyligi kamidi. To'g'ri, endi menga rahmat deyman, oylik emas, praktika bo'ldi. Jonli efirlarni bemalol ochiq tarzda qanaqa gaplar ishlatish, hammasini o'rganib oldim. Oylik kamligi uchun ishlamayapsa. Ishlamadim. Yana qancha ishlayapsiz hozir? Bola tilidan. Voy, uyda o'tiribman hozir. O'qishga borasiz. Teatrda, teatrda ishlayman. Qaysi teatr? Yosh tomoshabinlar katta qo'g'irchoq teatrida ishlayman. Pul olmasmiyodi? Ha. O'tdi. Kakda-kak shunaqa iqror syomkalari bo'ladi. O'shalarga boraman. Seriallardan atkaz berdim. Yana bitta ish taklif qilishda atkaz berdim. Hozir provaga o'qish harakatida yana. Mashina haydamoqchisiz? Albatta, xudo xolasa. Erimdan o'tib ketmoqchimisiz? Yo, erimdan albatta ikki pog'ona pastda yuraman. Demak, mashina haydamas ekansiz. Yo, nega xo'jayinim mashina haydadilar? Haydadilar, lekin siz haydashingiz kerak. Ikki pog'ona past degani xo'jayin Cobalt haydasa, men Spark haydayman, bo'ldi shunaqa degani. Oddiyroq mashina haydayotgansiz-da. Tushunarli. Ovqat qilmaysizmi, menimcha siz? Ovqat qilishni bilaman, ovqat qilaman. Ovqat mana ko'plik ovqat qilishni bilishlardan mana hannon pistalar yeb o'tiramiz. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Etib kelish kerak. Etmay kelsa shunaqa bo'ladi, uyda ovqat bo'lmaydi. Ovqat qilamanmi? Ovqat qilmayman. Yo'q, nima ovqat qilasiz o'zidanmi? Osh qilishni hali ham bilmayman, sizlar. Kelin bo'lganimga 7 oy bo'ldi, xush qilishni bilmayman. Mastava qilishni ham bilmaysizlar, norin qilishni ham bilmaysizlar. Norin kasha qilishni ham bilmayman. Yo, bilaman. Norin hozir tayyor zakazga olinadi. Yo, qilishni bilasizmi? Norinni, ha. Nima ovqat qilasiz bu yerda? Asosan suyuq ovqatlar. Suyuq ovqatlar. Frikadelka, mastava, mampar. Quyuq ovqatlar ham bilaman. Biz farg'onalimiz-da, Farg'onada ko'proq suyuq ovqat zo'r bo'lgan. O'shaning uchun men o'zim ham rosa suyuq ovqat yaxshi ko'rganimga ko'proq suyuq ovqat qilaman. Lekin uydagilarga rosa maqtaydi. Kim maqtaydi? Mani ovqatlarim. Kallangiz chiqib ketadi kameradan. Qo'rqib ketdim. Maqtashadi, ularga yoqadimi? Ha, yoqadimi? Ha, yaxshi. Videolaringiz mana ko'ramiz, partneringiz Akes. To'g'rimi? Video olasizmi, Shahboz? Akes bilan? Hozir bir oydan beri olmayapman. Nega eri ruxsat bermayaptilar? Yo, xo'jayin ruxsat beradilar. O'zim teatrda ishlab, teatrda qolib ketdim. Teatr bilan har kuni u o'rtada telefon qildim, nima qilamiz, video olamizmi dedim. Ha, olamiz dedilar, ularning vaqti bo'lmadi. Hozir endi ozgina mazam yo'qligi uyda yotdim. Negativ kommentariya olib turadim? Ha, voy, har kuni. Urushasizmi? Yo'q. Erishcha? Ha. Yo'q, bilmasam, oyim urushadi. O'zimi haqiqiy radnoy esa. Radnoy oyim kommentariyalarni o'qib, urushib o'tiradi. Men urushmayman. Kommentariyada? Bir ko'ring, ichlaringizni olib qo'ying. Ko'ring. Sindirmoqchi edim-ku, bir sinib ketdi. Yo'q, sindirmay. Qanaqa o'zi bitta idishni sindirib qo'yganman. A, yo'q. Na, qaynisi urushdilarmi keyin? Yo'q, yo'q, ojon urushmaydi. Nima deyapsiz? Qaynam deb boshladingiz-ku. Qaynam idishi ham tegilib, diktasi. A, bular? Ha. Men bitta qaynam shatta tashlab yubormasinlar. Nega? Hech narsa qilmaysizlar, yaxshi ko'rarlar deyapsiz. So'zingiz to'g'rimi? Oching, oching. Artib qo'yganman, tozalab. Qachon artdingiz oxirgi marta? Voy, bir hafta oldi. Bir hafta oldi? Uyga kecha odam kelib, anaqa qilib changitib. Bizga o'xshab odamlar kelmaydi-da. Yo'q, nega kelishadi? Mana qaynanam, mana men. Ha, hozir ko'rdim domda.
Hadesda to'yiz. Qattan bildingiz manligimni dedilar. Yuragim sezdi dedim. Yo'rasda. Men yuragim sezdi, qarang. Burasimmi, lekin ko'rmadingiz? Burasimmi? Yo'q, ko'rmadim. Bosh rasmiga hurmatli tomoshabinlar. Naqd 7 oy bo'pti. Bir xillar o'ylab qolaman, 7 oy. Mana biz 3ta o'simiz. Mana shu o'silaringiz. Mana bular 3 ta aka-uka o'zlari, mana bular 3ta o'sin. Men o'sillarim o'zimdan 11 yoshga katta. Eng kichigi siz ekansiz-da. Xo'jayinim. Ha, xo'jayinim o'zi ham 6 yosh katta-da. Ha, hurmat qilishadimi? O'sha hurmat qilishadi, yaxshi ko'rishadi, yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasizmi? O'sillarimni yaxshi ko'raman. Ha, o'y. Ha. Ovqatlar qalaymi? Albatta. Bular o'zlari ham kelib, o'zlariga o'zlar ovqat qilib olishadigan dedilar. Ha, bo'ldi, tushunarli unda. Yo'q, aytmoqchimanki, anu, sanikiga bordim, san qil, meniki bordim, men qil, unaqa emas-da, opalarim. Bu yerda nima bor, mana bitta pasta. Bu sandiq qochi bo'lmaydi, buni ichida. Buni ichida hech nima yo'q. Yo'q, ochamiz. Mana ko'rpachalarni olib ochaylik sandiqni. Yo'q, lekin kim yig'adi? Sizda? Siz kelin-ku? Yo'q, men yig'layman ko'rpacha. Men yig'ib ketaman bo'pti. Tilla bo'lsa ochamiz mana bitta. Yo'q. Ya buni ichida mana hech nima yo'q, olib qo'yishgan. Yo'q, olib qo'yishgan. Siz aldashgan ular. Yağı, ben de özümdeki, özüm hapki yemeği. Tülle sapı koyuşken. Yağı. Dış adamın toğlayan konuda bir hafızdıp. Yağı. Tülle, ben gelmem. Haa, sizge? Ayy. Kitti bıptı. Kulağı izi tülle barı uzattı o bana. Doğru mu? Bunu tanıştırıp çıksam ki. Haa, tanıştırayım hani. Mane. Yürü, aşkına izin. Buna kocayım bir gelip. Buna hala can bir gelip. Tülle lan, bak tanıştık. Estağfurullah. Bunu kim vergen amla? Buni oyim, o'zim radnoy oyim bularni. Patarga qilganlar. Buni o'zimga o'zim patarga qilganman. Bu tilla emas-da, yo tillami? Yo, oralardagi tilla. Oralardagi tilla. Orasidagi. Bu ham orasidagi tilla. Yo, buni ichi ham tilla. Ha. Anqariyli tilla maqtanish. Tilla, tilla. Mana boshingizga ham tilladir. Yo, bunisi oddiy, plastmassa. Plastmassa. Ha. Ketdi. Qayerga boramiz? Choy ichganimi? Oshxonaga kiramizmi? Shunaqa qilib, nima ovqatlar bor ekan, bir kiringlar-chi. Men iltimos, shaqqa uyalama. Voy, uyalas. Qo'ying. Uz operatorlarimiz kirib bo'lgan. Bo'ldi. Ularga farqi yo'q ekan. Ko'rib bo'lishdi o'sha hamma narsani. O'sha ko'rib bo'ldi. Siz hozir hamma yon ochib chiqasiz deylar, zipi. Qo'ying, yo'q. Qozoningizni ko'ring, hatiyabi. Qozoningiz bor hozir. Va xaladinligingiz ham yo'qmi? Xaladinligim. Nima bu qiz bunaqa? Nima ko'rsmaydi? Ha, petlichkam chiqib ketadi antiga. Qimmat turadi, 400 dollar yangichasi bu hozir. Saramoni keyingisi. Hatiyab shuni hurmati bordir. Ovqat hurmati bu, yo'qmi? Bitta ekran. Ana. Ovqatsam kirgizadi, ko'rdinglarmi? Ay, buncha qaynoq bu mana, hech balo yo'q ichida. Gazni o'chirib qo'yim. Issiq ekan, qaynoq ekan. Qo'lim pishib sal qoldi-ya. Uy tozalaysim hamma yonini? Ha, albatta. Lekin xo'jayin yordam beradilar. Hech qachon o'zimga uy ishlarini tashab qo'ymaydilar. Masalan, bo'lmasa, albatta yordam berib. Ha, yaxshi. Ko'p chiqish qaraylar. E, bo'pti, keyin yig'ishtiraman ishlarni. Sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Mamti konfetlarni turishini qarang. Tozalab qo'ymaysizmi? Ham yo kir bo'lib yotibdi, qarang. Bu yerda konfet nima qo'yibdi? Kim xo'sha kim qo'yib qo'yibdi? Siz qo'ygansiz-da, bekitib bermoqchi bo'lgandirsiz-da? Qo'yib qo'ying joyiga, mana bu turar ekan konfetlaringiz. Konfetni men qo'ymadim. Voy, uyingizda kim bor began odam bormi? Sizlar. O'g'ri kirgan ma'lumchi yuzga. Sizlar. Voy, mana gullaringiz bor ekan. Va'da jonniki. Aloyingiz yo'qmi, obodo? Bor aloyimim. Aloy bor. Aloya, meniki emas. Qaynatam aka, o'sha oldin aytib qo'yibdi kim aytdi. Ha, chunki mumkin emas tegish. Xo'p, aloy qani o'zi bormi? Aloy qit dedi. Tanishinglar, bu bizning Rada qushchamiz. Rada? Qo'rqyapti bu. Ha, buchi Adajon. Sizda men kichkim yo'q durasiz-da? Yo'q, bu faqat hech ham, voy, men juda yaxshi ko'raman Radani. Och. Voy, jo'xori! Yismi? Jo'xori! Yismi? Yismi, jo'p qo'yganlar qapdi-mi? Ah, bu tochni yo'q. O bechara qo'rqdingiz bechara. Bu qo'rqyapti bolam. Qochib, qochib uchib ketadi bu bolangiz. Bu qo'rqyapti. O'shada qo'rqmayman anaqa. Bu? Ha. Mana aloy, mana. Ha, mana aloy. Aloy anaqa ekanda, inga chiqaroq ekan, qalini bo'lsa. Biz aziz shuni aytib o'tamiz, ja uy anaqasiga e'tibor bermanglar. Biz baba bu uyni sotmoqchimiz, chunki uydagilar hovli xohlashyapti. Yo'q, sotasizlarmi? Sotamiz. Yaxshi qo'yinglar. Menga ham yoqadi. Akkurat, na bir dom bo'lgan yaxshi ko'cha. Menga ham yoqadi, yo'q, ular sot. Ko'p bo'ladi domda. Hey, uchastkada. Bilaman, bilaman. Juda ham xohlayman. E, har kuni ertalab ko'cha supur. Lekin podizlarni har kuni yuvaman, ana qilib tozalayman. Ha, albatta. Yo'q, anaqa qiyin-da shu. Uchastka mayli, endi uydagilar nimani xohlasangiz shunday. Agar bu dom pastroqda bo'lganda, menimcha sotmasdik. Hozir sotish niyati o'shaning uchun mebellarni yengilamadik dedilar. Mablag'da sushi islam. A bu lotkani egasiga qaytarib berishim kerak. Qachondan beri so'raydi, bitta sushi jo'natishgan edi bu lotkada.
Bervari egasi. Bervorishim kerak, bervorishim kerak. Ismi chiqib qolibdi. Mas'uliyatliman, chiris chur. Ha, mas'uliyatlilar. Bo'pti, yura endi. Ketdik. Ovqat qilamiz, ovqat pishiramiz siz bilan. Bu yerda. Nima, siz ovqatga yopish, ovqatlanmay keldingizmi? Ha, endi abet bo'ldi-ku, spesial ovqat yeyman deb kelgandim. Kutsa seni uzrimiz yo'q. Qara ikkinchisi. Zalda. Bor, mana bu yerda ham rasmiylar bor ekan-ku. Ha, bu mana bu Adajon, bu mana Oyjon, mana katta akajon, yonda qorachadan kelgani ikkinchi akajon, mana mana sarig'i mani xo'jayinim. Buni sizlar qildirib bergansizlar-da? Yo'q, bu payt hozir to'ylariga 34 yil bo'ldi. Maqtanib qo'ymaysiz. Men qildirib berganman deb qandaydir. Yo'q, xo'jayinim qildirganlar. Xo'jayinim butun oilasini tasvirlab, bu biz, ha, deb qilib berganlar. Ha, menga ham yoqadirsa. Chiroyli narsa. Babur, e'tibor. Ha, yaxshi. Ey! Voy, stop. Hojatga kirib kelyaptimi? Yo'q, chiqarardilar. Kirgim kelyapti-da, ne, to'sib qo'ydingiz. Naq qilib bo'lmaydi. Odam kiraman degan. Bu vanna shaxsiy narsalarga kirib. O'zim ko'rsam bo'ladimi, o'zim? Yo'q, hozir operatorlar sustirib oladi. Hatto bayoq qaramasiz. Bu mana spalniyim. Ni esingizda qolsin, hech qachon er xotinning spalnisiga kirib bo'lmaydi. Uyat bo'ladi, yomon bo'ladi, irni ham bor. Mani ketdingiz. Xo'jayinim bilan mani spalniyimiz. Xonamiz hozir. Xonamiz. Qaysi biri hozir? Qaysi biri gapirishga ishonishim kerak? Er xotini spalnisi. Buncha bu qiz tushunmaydi. Erga tekkansiz, siz ham xo'jayiningiz bor. Tushunsangiz kerak, spalni shu yerda qo'yadi. Xo'ja er xotini spalnisiga. Aylak kirib bo'lmaydi. O'zingiz kirib chiqing. Men kirib nima qilib chiqaman? Ana paket olib chiqing, atom paketini. Aha, bo'pti. Olib chiqing, olib chiqing. Olib chiqing, olib chiqing. Cho'tagingizga solib chiqing. Mana. Yo, paket dedi, narsa olishim kerak. Oy, paket. Bekitib qo'llay charkanmisiz? Siz kim boshchi? Qani qo'shib turing-chi. Voy, hozir paketingizga yetib beraman. Kinoyi qarang, bekitib narsa erkak kelinglar. O'zi bekitib qo'y. Voy, yo'q, qo'yib qo'ydingiz. Ochay shuni. O'zi o'shda qolib ketdingiz kameralaringiz. Mayli, mana seyfinglar bor ekan, pulinglar bor ekan, olaman. Seyf botda emas, botda sandiq. Mana topdim, 500 dollar, 600. Bo'lishi mumkin. Mana, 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 qarang. Voy, mana ayiqcha bor ekan, sindirib qo'ydim. Ayiqchani sindirib bo'ladi, mayli. Mana sindi. Vay, agar xonamga bomba tushsa, mana atomga o'xshab, mana lazzapa suyizga borib, hamma yo'g'i sindirib chiqaman, ishoning. Eshigimiz qulib bo'lsa ana. Siz chiqing. Chiqdim mana. Voo, ichkariga kirmoqsiz, yuring chiqing. Kiring. Hmm. Kirmaysizmi? O'z spalningizga. Mana bu kiyimlaringiz bor ekan, shu ko'rayotdim. Qaysi bir chiroyli, qaysi bir chiroyli. Hammasi chiroyli. Lekin sizga tushmaydi, yuring. Yo'q, mana bu kurtkasizchi. Bu siznikimi? Meniki bu, meniki emas, bu xo'jayinimniki. Mana shuni aldab bo'lsa. Yo'q, mana uni xumursqa kiymasam kerak. Mana buchi. Meniki siznikimi? Shu bola? Ha, meniki. Nimani endi olib qochibsiz? Mana chiroyli o'yinchoq olib borib kelgan. Bu kimniki? Meniki, kelasi ham. Kelasi ham siznikimi? Chiqsangizchi. Kim sovg'agan? Bittasini erim sovg'a qilgan, bittasini ta qiz sovg'a qilgan. Aldamay. Ha, rostdan. Anaqa voy, mana shunaqa qilib gaplashsangiz zo'r bo'lar ekan-a? Boshdan, boshdan eshing tegdi aslida. Mana spalniy deb, bular kaldorda gaplashadilar. Ko'rindimi o'z spalniylari? Voy, mana bu nima qilgansiz? Narsa to'kilib ketibdi. Yo'q, ha, qarang, suv. Voy, tobi. Yolg'onchi. Mana, mana bu tegini qarang o'zingiz, keling. Rostdan. Krasno. Mashdan bering, ichkariga kirib bering. Voy, toba, qarang, to'kilib ketibdi. Ishtimi tushib ketmagansiz, vohma qilasiz. Ha, bahorida kirib oldim, aldadim. Hamdayoni ko'rib, titib chiqdim. Nimalar bor ekan, nimalar yo'q ekan deb. Chiroyli ekan ham shag'amlaringiz. Bular romantik shag'amlar. Romantik shag'amlar i o'zidan shirin hid chiqazadi. Xonadan baribir shirin hid kelib turish kerak. Nima? Toshbolaga romantik bo'laman. Yaxshi qizman o'zi. Hid zo'r ekan. Toshbolaligim qoptimi? Bosh qizman do'st. Ana odamlar aytadi-ku, o'ng gulimdan hali bir gulim ochilgani yo'q deb xo'jayin kechki payt ko'rib ketgan. Bosh kiyimlar ko'p ekan, bu yerda ham shkaflar ham. Hamma joyda bor. E, shkaf ochmay. Shkaf ochmayman. Ha, xo'jayinning kiyimlari. Xo'jayin challadi do'st. Balki o'zi ichasiz kola. Yo'q, men kola yoqtirmayman. Nima yaxshi ko'rasiz? Anaqa sharbatmi? Ko'k sharbatmi? Anaqa shu shirin kofe asosan ichsam kerak, kofe. Ha. Xo'p, bu yerda zo'r narsa aytib beraymi sizlarga? Xolasizlar qo'yasizlar, xolasizlar qo'ymaysizlar. Mana buni yangi yilga xo'jayin podarka qildilar-da. Xursand bo'ldim. Voy, zo'r ekan. Bitta qarasam sizda 67 ming degan narsa turgan ekan. 67 ming? Nima qipti 67 ming? Yo'q, narxi mayli. Men bu e'tibor babi chiroyli, chunki kechasi men qo'rqadigan odatim bor. Shunaqa yondirib qo'yalar, budilniklari ham bor ekan. Zo'r ekan bu narsa. Narxini olib tashlamayman. 67 ming deb yozib qo'ygan ekan. Mazkur kerak odamlar. Endi nimaga?
o'zi aslida aql bor inson olib tashlaydi narxini. Hozir aql yo'qmoqchimisiz? Yo, aqli bor, e'tibor bermagan. E'tibor bermagan, e'tibor bermagan, o'shanga xafa bo'lgan. Voy, xafa bo'lgan. E'tibor bermagan, lekin nima deysizlar? Kimdir sovuq qoribdilarmi? Qo'rqib ketibman-a? Yo'q, chiqamizmi? Bu boshqa qiz qanday o'zi kichkinagina. Men buni olib ketaman, suvni ketib. Yo'q, yo'q, buni qimmatga olganman. Nech pulga oldingiz? Tak. Вообще 1.5 миллионга алдым, шуны калдым. И бунака нәрсәләрем күп. Просто яңгы да и бу күпро свет берәди, яркий булады. Булан видео алыш, Instagramга видео қойыш жуда ям удобный. Ахыргы мәртәбә вай качан алдыгыз? Кечә. Ким белән? Хоҗаеным белән. Кана, чыктымы? А, койдык. Кечә, кечә, кечә алыбыз, кечә монтаж кылып, кечә кечкә пайт койып алдык. Үзеләр аласызлар, безгә охшап. Безгә охшап койдык. Чөнки базы odamlarimiz chiqarib bera olmayapti. O'zimiz olganimiz yaxshiroq ekan. Mana shu eng zo'r narsa palka ekan. Bu mana shu palka, shtativ. Baraka topinglar, rahmat. O'rizda. Atimiz. Bir necha 170 dollar bo'lsa, bu ham 120 dollar, xo'pmi? 50 qarzib qolar ekan asmanda. Unaqaga chaqsa, yaqi qo'ying, mana shu tursin, bu menga kerak, chunki bu rostdan yaxshi narsa, shtativ. Foydasi bor-a buni? Reklama, shtativ reklama. Shtativ reklama. Shtativ pul to'laylar bizga, ketdik. Shtativ ham joyda bor. Atletik narsalarmi tepada? Yo, tepada sarpaniki. Ha, ajol. Nima qildingiz, mana kuydirib qo'yibsiz bittasini, spalnera. Qaysini qatdi? Mana bittasini. Yo'q, o'zi bitta qo'yilgan edi. Ikkinchisini siz kuydirgansiz, точно garantiyaman. Siz kuydirgansiz. Yo'q, xo'jayin bitta qo'ygan. Ya, xo'jayin bitta qo'ygan. Mana shu xonani o'zlari o'zi umuman uy remontini xo'jayin qilgan. Aboylargacha o'zlari yopishtirib, o'zlari chiroyli qilib. Kelib bunda qarashmaganmisiz? Men aboy yopishtiraman. Kelin bo'lib. To'ydan oldin kelin keladim. Ha? Yopishtirish kerak edi kelib. Sharmanda. Siz kelganmisiz? Ha, kelganman, nima edi? Nima qilgansizlar keyin? Aboy yopishtirmaganman. Choy ichganman. To'ydan oldin kelmaganman. To'ydan oldin Moliyoyarga 4ta xolalarim kelishgan. 4ta xolalaringizga. Ha, endi qorin ochdi. Muloqot-muloqot qilsangiz yaxshi bo'lardi. Sizga faqat ovqat kerak. Xo'p, xo'jangizga telefon qilayman. Xo'jangizga nima xalas qilmang. O'zi kelsin. Voy, men ketaman, keyin qovurasiz bemalol. Yo'q, kelish kerak. Chaqirib turib qo'yinglar. O'shaning uchun chaqirvonman-da. Hamma uchun tashlavosizlar. Yana bitta joy qoldi. Antik kramimiz, antik kram bo'ldi. Antik kramdan antik kram. Xona qolmadi, yana qayoqqa kirib o'tsin. Kirmagan mana hozir jon bilan jon xonasi qoldi. Bu nima bu? Trenajyor zal bor ekan. Ejim. Voy, ejim dedim-mi aka? Voy, stofil. Mana yoshlarni ko'rasizlarmi odamda? Yo'q, yosh kattalarni ko'rasizlarmi? So'rab-so'ramay ish qilsa, atak yoshidan o'rgatish kerak. Bu yoqqa kirma so'ramasdan. Eringizga qiling, qiling. Hop, kelmanglar, ishdi bo'lalar. Alo. Assalomu alaykum. Qattasiz Shahboz aka? Ko'chadami? Keling, uyga срочно. Nima deysiz? Срочно keling, ojon chaqiryaptilar, kelsiz ko'rasiz. Ojon, ojon yo'q-ku? Bo'pti, hozir yaqin o'rtadan kirib o'taman. Bo'pti, tezroq keling. Aldayapti ojon yo'la. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kimsiz? Menmi? Men qo'shnimi? Adashib qoldim. Xo'jayinlarimi? Ha, qaysi ish qilasiz? O'zida? Mo'zi. Tinchlikmas, o'zlaridan o'zlari bostirib kelishdi, uy pashti ham yo'g'in titib tashlashdi. Mayli, yo'q, bizda mehmonlar ketib qolmaydi. Nima qiling? Yo, mehmon qilib o'tirsin. Odam qilib qo'ydik krayni. Yo, bu qiz nima qilyapti? Mehmon bu. Mana bu aytyaptilar mehmon deb, bilan mehmon. Nima qilay hozir chiqazoramiz? Sonradan kimdir kelsa, kim bo'lsa, qachongacha mehmon. Ovqat qildik deb dinlar hozir. Ketib yo'qotib. Ovqat qilar ekan. Hamma bitta Dilshoda boshqa, eri ham bular taraf. Xursand, sizni kameraga olishmoqchi. Mana sizga xotiningiz. Ha, lekin to'yimizni mashhur qilgan shular. Shular sotib mashhur qildik, to'g'rimi? Mayli, yaxshi qoldik-da. Kartamela keyin ko'rsib turadi, ko'rishguncha ketdik. Hozir ketmoqda oldik, ketdik. Telefonlar xotirlar. Nima qildi? Men unaqa rol polga yo'qman, nimadir uyushtiryapsizlarmi, deyapti. Ishtim uyushtirilmayapti. Bular hozir kelishdi, etmi, podarka qilgan bitta atmi degan narsani podarka qilib, endi hozir ham uni tutib chiqishyapti. Spalniga ham kirishdi. Ular qilmaydi mehmonlar, borib kirib mehmonlar. Tez. Uyga kelgan mehmonlar. Hozir. Ha, turibsizlarmi poylab? Kiringlar. Poylab turganimiz yo'q.
Ya bu loz kit mi turşken eken? Zor oturuşa değil mi? Oynagan karayken çıkıyorduk de. Oturuyla indi. Mehman otendek oluğuk değişken eken. Ben sizi hürmet kılaman lezzetli. Etken çakarın. Siz yüzge borgen etudiz. Erimmeyem zizde kıberiyle duydunuz. Zizde kılıç çümpül tarlap odiz mi? Malik bunu kadın. Şuna kadın gelsiz. Gelsiz. Ben ona kadın gelmez. Gelsiz. Uyumge interview barıp alasız. Eğrimiz yüzde kıberasız. Gelsiz. Vay mama şuna kadın gelmez. Gelmez. Bunu hazır uçturup zani kik yetişedi. Ya ne mege uçturup. Ki YouTube'da çok ki pres motor kılışadı değil. O yüzden gelsiz. Bize ki bir sün bir iş miydi? Ben hazır YouTube'dan pül çüşme yaptı. Bilesin. Bilemem. Sen pent çuvat. Ne çoğdu yaşı kız mı? Yaşı katla kıvattı mı? Etkeniz kıvattı mı? Telefon kolaymış lan bir birilerine. Mani kan umma ko'lamaydi. Men bir Alda bo'tdilar. Postoyanni qo'lda turadi. Instagram, Telegramlarim. Lek o'zlarining telefonlariga ochmaganlar, xudoga shukr. Ochsalar ham, "Yo'q, qochmayin" deb baqiraman. Vaqt ochursin bizda Telegram ochilgan. Telefon, ikkita telefonga. Yo'q, biz unaqa qilmaymiz. Muhimi ishonch. Biz hattoki Telegramda kirgan bu nedavno ochiq turadi. Nechida kirib ketganimizni ham bilmaymiz. Ikkinchi profilidan kecha istoriyani zakrit qilib qo'ygan ekan. Endi bildik. Yo'q, men ham bilmadim. Nima qildingiz? Bilmadim. Aldayotgan ekansiz Dilshoda. Bular qatdan biladi. Xolmas qatdan bilasiz. Qayerda turdinglarmi? Ana ko'rdingiz, biladi bu. Yo'q, men bilmadim o'shanda sizdan skript qilib qo'yganim, istoriyani rostdan xabarim yo'qda, lekin biz anaqa choy beray, eringiz sizga ham beray. Biz bir-birimizga muzdek choyladan chiqib ketamiz. Necham muzdek muzlab qoldi hozir. Muzlab qoldi o'sha. Mana sizlar uyi ko'ylamasdan u choy ichib o'tirganingiz issiq ichardinglar. O'tiring xo'p. O'zingizni de o'zingiz his qiling, hoja. O'zingizlar. Mehmonlar o'tirmasdan oldin qanaqa o'tirib olaman? O'tiring, lazzat endi. Rahmat, shunchalik rahmat. Ovqatlanmang. Hamki o'tirsam, anoga kadrga yaxshi. O'n qaranglar, o'zingizni saqlaman yer. O'shada o'tiring siz ham o'rtaga. Bo'pti. Mana ketyapti fevralda. Shuning Koreyadan mob keling deb siz o'ldingiz, kevu deb bu qiz. Aynanib ketdi. Chang yaxshi o'shov desa edi, butkim ketdi. Eshikni ochgim kelmadi birinchi. Qo'rqdingizmi? Ha, cho'chib ketdi. Xo'jayinni qaysir qizim bilan urushgani keldimi deb. Dilshodan nima ovqat sizga yoqadi? Pishirgan ovqatda endi. Pishiradimi yo'q bilmadim o'zi. Hamma ovqati yoqadi, agar pishirsa. Voy, sabr aka. Hozir Adajonga telefon qilaman. Qiling, qiling. Aytib beradilar. Qaysi ovqatda yaxshi ko'r. O, qilingmi? Yo'q. Ishtaladim. Ishtala pishiradi, yaxshi pishiradi. Hamma ovqati zo'r. Ha, aysi oshi. Osh. Osh pishirish bilaman deydi. Osh pishirishni bilmayman deydim. Ha, bilmadim deydim. Osh pishirish haligacha, lekin eng yaxshi ko'rgan ovqatim bu. Osh, lekin haligacha bilsa-da bilmayman. Chunki menga Pop City'dan zakaz siz bo'ladi-da. Yo'q. Men shunaqa insonman. E'tibor xohlayman. Ko'proq e'tibor. Chunki o'zim ham shunaqaman. E'tibor beraman, mehr beraman. Xuddi shunaqa e'tibor xohlayman. Menga kimdir o'rgatishini xohlayman. Internet bor, YouTube bor, lekin menga o'rgatish kerak. Demak, bular o'rgatchilarga sizga ovqat qilish. Ha, bo'ldi. Faqat osh qilishni. Tasavvur qiling, ering umuman ovqat qilishni bilmaydi. U narsa tasavvurimga sig'maydi. Ha, savollarga o'tamiz. Nega bir oyda bir marta uyga borasiz? Yubormaysizlar uyga dedi hali intervyuda. Bir oyda bir marta uyga yuborishim sababi chunki bir oyda bir 47 marta uydagilarimni ko'radi. Syomka paytida? Ha, syomka paytida. Aldamayman, Shahbuzga syomkaga borganda ota-onam meni ishlaydi. Dadam ertadan kechgacha ishda, hattoki uyimga mehmonga borganimda ham dadam kechasi keladi. Syomkaga borsam dadamni umuman ko'rmayman. Dadamni ko'rsam ko'chada ko'rishim mumkin, chunki o'qishimni oldida ishxonalar. Asl sababini aytayim. Men azizlar xotinimni yaxshi ko'raman. 4 yil yaxshi ko'rishganmiz. 4 yil. 4 yil yaxshi ko'rishganim sababi men bir kun ham yolg'iz qolish xolamayman. Ana ko'rdingiz? Asl sababi shu. Lekin ota-onangiz qarshilik qilishgan ekan to'yga? Ota-onam emas, adam qarshilik. Nega? Agar shuni Adajon eshitsa bor. Nima san meni qizim oldida? Hozir Adajon meni rus yaxshi ko'radi. Adam bilan eng katta akam qarshilik qilishdi. Sababi? Aktrisa. Sababi aktrisa bo'lgani uchun. Ha, uyda o'tirmaydi ishganda. Oz emas, ko'p emas 9 oy kurashganman. Keyin uydagilar shu bir marta boringlar deganlar, borishgan. Birinchi kunda o'zi siz nom sindirishgan. Nom sayyor turgan ekanda. Tandirimiz pishgan bo'lgan deb. Yo'q, uydagilar bir-biriga biz ular sovchilikka borishmagan biz alikiga. Oyjon, Adajon, Kottakajon borishgan. O'g'irib ketishganmisiz? Yo'q, o'zi sovchilikka ayollar boradi, to'g'rimi? A bizda Dadajon ham borganlar-da. Borib tanish, ishoninglar hech qaysi sovchi, hech kim
Qiz bolani uyiga tort, ular tort ko'tarib kelgan. Bu narsa hech qachon esmaydi. Tort, nonlar, shirinliklar ko'tarib kelishgan. Hech kim bunaqa ko'tarib, ular tanishuv uchun kelishgan. Mani ota-onam bilan tanishuv uchun kelishgan. Kelishgan, mani oyiman sho'rvalar qilganlar, chiroyli dasturxon bezatganlar. O'zi aslida sho'rva qilinmas ekan. Sho'rva qilsa qizim sizlarga roziman degan ma'nolarni bildiradi. Tayyor bo'lganlar, rozi bo'lishdi. Yo'q, yo'q, tanishuv bo'lgan. Qizimdan qutuladi deganlar-da. Yo'q. Hurmat qilib tanishuv sifatida oyimam ovqatlik qilganlar. O'shanda ota-onalar bir-biriga yo'q. Sho'rva qilmadilar-ku. Sizlar borganingizda sizlar doim etmay kelasiz. Unda etib bordik lekin. Telefon qilgansizlar, eshik tagida kutib turgan bo'lgansizlar. O'sha to'g'ri shuruq qilmaganlar. Kechki payt kelgansizlar, soat 12 bo'ldi. Bahonalar tayyor xullas o'rtoqlar. Bugun biz mazza qilib ovqatlandik, juda ham zo'r suhbat bo'ldi. To'g'rimi? Suhbat chiroyli bo'ldi. Xonalaringizga bostirib kirdilar. Ko'rib chiqdik, tanishib chiqdik va Dilshodan kamchiliklarini, ko'pchiliklarini hammasini bilib oldik. Mani kamchiligim bormi? Hammada kamchilik bo'ladi. Siz mi farishtamisiz? To'g'ri. Men odamman. Shu. Odamda hammada kamchilik bor, menda ham kamchilik bor. Masalan, sizda nimaliklarni aytmaymiz-u, masalan, ham choyda deydik-ku. Hech ham choyim issiq edi. Hozir butun dunyoni aylanib chiqdinglar, har birta burchakka kirib chiqqaninglar uchun bu sovib qoldi. O'shada ishonch yo'tamadi, men sovib qoldi, buni aybi hozir sovib qolgan. Buni aybi. Meni emas, siz emas. Mayli, rahmat kattakon sizlarga ham. Yaxshi qolinglar. Kelganingizga rahmat. Gaplashib olinglar endi sizlar o'zingizlar. Videodagi narsalarni ko'rsinlar bir. Ketdik yurlar. Bular spalniga kirishdi. O'zi kirg'izni o'zib kirdi. Yolg'on gapirib o'tdi. O'zi spalniga kirgizmoqchi emasdi. Eshim yo'q bo'ldi, qamal bo'ldi. Oshxonaga kirdi. Musrlan to'kmagan ekan Shahboz aka. Rayzopa chiqib ketgani bilan kamerani topdi. Ham bitta mikrofon ovoz ham yozyapti. Hammaga bildirib bo'ldi yo'q. Denga saligiz. Musor to'kmaganimi? O'z bitta ishim bor, shuni ham qilmaysiz. Kech qolasiz. Rahmat sizlarga kattakon. Iloji boricha bitta narsalarni kesib tashlanglar, xo'p? O'z brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda darrov bizga murojaat qiling. Xarajatsiz harakat nurga teng. Bizga